Oyga qancha oylik olasizlar? Oylik olmaymiz biz. Oylik olmasang, qayerda topaman ishlab? Haftalik olamiz, sen oylikka ishlab yurasan, долбоёб. Чмо, birovlar qo'liga qarab. Qachon meni хозяин im bo'lsin, Бля, мой, сука, хозяин. Хозяин, мне деньги дай. Хозяин, я тебе жопу дам, дай мне деньги. Хозяин. Deb sen yurasan. Неадекватный долбоёб. Ko'tarolmaydi, aytdim sizlarga. Men unaqa qilmayman. Xo'p, haftasiga qancha olasiz? Seni nima ishing bor? Olgan oyligingiz o'zizni qoniqtiradimi? Bo'ladi menga, yaxshi yetadi. Katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz endi shunday qilib? Un planlarimni aytmayman, тем более долбоёб larga. Nimaga larga bu xalq so'kyapsizmi? Men seni tek aytyapman, aka. Nima bo'lmasa men bitta, nega larni qo'shyapsiz bo'lmasa? Перенаправлять qilmagin. Nega larni qo'shyapsiz hozir? Ben Seni bitta aytyapman, долбоёб lar deb. Lar deb, la долбоёб da deyishsiz. O'rlashma, o'zing tushunding mani. Ko'rdinglar, bolalar. Next question. Rahmat. Next question, долбоёб. Velosiped minganmisiz Amerikada? Yo'q. Minish orzungiz bormi? Yo'q. Velosiped orzusi senda bo'ladi, долбоёб, Amerikada. Ебан, sen Amerikada emas, Amerika kelib olish orzusini amalga oshirib olsang. Amerikada- Уебан, sen Amerikaga kelish emas, sen mo vagonchendan bir 100 kilometr naroqqa chiqish seni orzuyingni amalga oshirib olsang, долбоёб. Siz tushuning siz. Qolib ketsang kerak, yani yosh bolalarga o'xshab, qayerga kelib qoldim, aya deb. Ебан. Keyingi savolingiz, akajonim. Keyingi savolim, qarang. Amerikada kompyuter klublariga borganmisiz? Nimaga? Kompyuterli klublarga borib kompyuter o'ynaganmisiz? Kompyuterni klub nimaligini bilmaymanu, lekin kompyuterni klubga borganman Amerikada, aka. Klublarda? Klub, yo'q, klub emas, u klub, aka. Endi biz qishloqda katta bo'lganmiz, aka. Bilinyapti, aka, gapirishingizdan qishloqda katta bo'lganingiz. Nima o'yin o'ynashni yaxshi ko'rasiz kompyuterli klublarda borib? Defense of the Ancients. Oxirgi marta qachon borgansiz? Yarim yil bo'ldi. Narxi qancha u yerda? Qimmat bo'lsa kerakda. Yo, VIP olishingiz 19 dollar ertalabgacha. Ertalabgacha 19 dollar. Yeb ichar bilan birga. Yo'q. Yeb ichadigan joylari bor o'sha yerda, ovqat, qorin to'yg'izadigan. Har yo'g'i bor sharoitlari. Negr bilan yelkama-yelka to'qnashib ketib qolganmisiz ketayotgan paytingiz? Aka, bu yerda negr desangiz, ana yelkama yelka to'qnashayotgan joyingizni ko'tingizga.